Salom dostlar. Formamga ahamiyat bermayapsizlar. Hozir ishdaman, ya'ni ish formasida turibman. Gapni qisqa qilaman dostlar. Bugungi videorolikimiz aynan mana shu O'zbekiston Respublikasiga hozirgi kunda deputat bo'lgan Alisher Qodirovga bo'ladi. Hurmatli deputat, minbarda turib yaxshi, mana paryadishni forma, kostyum shimlarda turib gapirish yaxshi. Lekin mana formani kiyib, keling bizni oldimizdan bir kun ishlab ko'ring. O'shanda bilasiz. Qanaqa og'ir, qanaqa qiyin ekanligini. Adashmasam, sizni ham qanaqadir bir yaqinlaringiz, yoki qo'shningiz, yoki tanishlaringiz aynan mana shu musofir yurtda yurgandir. Nahotki mana shu vaziyatlardan kelib chiqqan holatda yana davlatimiz ravnaq topishi uchun, davlatimiz yanada yuksalishi uchun migrantlar soliq to'lashi kerak. Migrantlar yetadi mana shu musofir yurtga shuncha soliq to'layotgani. Mana hozir kanatin ochilib, politsiyalardan qochib mana hozirgi kunda daje mana Moskvada, Sankt-Peterburgda virusdan chalanib, necha bir insonlar daje uyiga pul jo'natish nariyaqa tursin, o'zini daje yerga pul topa olmayapti. Bundan bir yilcha oldin yana bir deputat chiqib, har bir uylanadigan yoshdagi O'zbekiston fuqarosi davlatga 25 million soliq to'lagan holatda keyin uylanishi mumkin degan qanaqadir o'zini bir xom xayoli bo'yicha bir ikkita yangiliklarda olib chiqqan edi. Bilmayman, nima bo'layapti hozir sizlarda? Bu deputatlar hozir qayerga qarab, bu butun dunyo ko'rib turibdi-ku bu yangiliklarni. Borlariga shukr, ming qatla shukr deymiz mana shu prezidentimizga. Hali ham mana shu sizlarga o'xshaganlarni fikri bilan ish tutmaydilar. Rahmat, mana shu kecha videoroliklarni ko'rdik. Migrantlar soliq to'lasin deysiz. Yaxshi, xo'p, mayli bu gapingizga qo'shilaman. Lekin mana hozir bir yilda aytmayman. Bir oyda aytmayman. Bir sutka ichida aynan O'zbekiston banklariga tushayotgan pul, aynan mana shu migrantlar tomonidan jo'natilayotgan pulni bir hisoblab chiqingizlar. Qancha pul O'zbekiston byudjetiga borayapti chetdan? Shuni o'zi soliqdan da ko'ra katta foydaki sizlar uchun. Prezidentlikka nomzodingizni qo'yibsiz. Agar siz bir davlat arbobiga aylanaman desangiz, yo qanaqadir bir avtoritet insonga aylanaman desangiz, keling mana musofir yurtga. Musofirlar bilan gaplashing, musofirlarning bir dardini tinglang. Nima ahvol bo'layapti? Holating nima? Ishing yaxshimi? Dokumentlarga qiynalmayapsanmi? Koronavirusga chalinib, og'rib yotgan bemorlarimiz hozir aynan mana shu Moskva oblastida, Sankt-Peterburg oblastida juda ham ko'p. Ular uyiga pul jo'natish nariyaqa tursin, o'zini yerga, tamog'iga zo'rg'a pul topayapti, undan-bundan tanishlaridan pul so'rab. Yana siz o'zimizda tinch yurtimizda turib soliq to'lasin migrantlar deysiz. Vaziyatdan kelib chiqib bir ish tutingizlar iltimos. Hurmatli Qodirov deputat, siz xalq manfaati uchun xizmat qilishni o'rniga minbarda turib olib, migrantlar uchun qanaqangidir soliqlar joriy etilsin degan har xil takliflarni o'zingizcha aytib chiqayapsiz. Shu so'zlarni, shu takliflarni o'rniga mana shu Rossiyaga kelib, shu migrantlar uchun patent masalasi, dokument masalalarini atmen qilish chorasi haqida bir o'ylab ko'rib, mana shu takliflarni kiritsangiz yaxshi emasmi?